bugun sizlar bilan sss kursining uchinchi darsini boshlaymiz va dars davomida html hujjatda qanaqa qilib sss ishlatishni undan tashqari o'tgan darsda gaplashib o'tgan loyihamizni strukturasini yaratib chiqamiz dars rejamiz uchta qismdan tashkil topgan bo'ladi birinchi qismda html hujjatda CSS ishlatishni ko'ramiz ikkinchi qismda loyiha strukturasini yaratib olamiz uchinchi qismda esa vs Code live server pluginini o'rnatib va uning vazifasini ko'rib o'tamiz kelinglar birinchi qismdan boshlaymiz html hujjatda CSS ishlatishning 3 usuli mavjud birinchi usul inline styles boshqacha qilib aytganda satrli stillar ikkinchi usul internal styles bu ichki stillar ham deb ataladi uchinchi va eng ko'p ishlatiladigan usul bu external styles ya'ni tashqi stillar deb nomlanadi biza bu uchta usulni hdmlda dasturlash kursimizda birma bir, -bir ko'rib chiqqan edik bugungi darsda esa biz shularni qaytarib olamiz kelinglar satrli stillardan boshlaymiz satrli stillarni ochadigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin bizda body tegi mavjud Men html head qismlarini ko'rsatmayapman chunki bizga eng muhim qism bu satrli stillar qanaqa ishlatishni ko'rish bo'ladi badiiy qismda bizada ikkita element bor H1 element va a ya'ni ilova yaratish elementi Ko'rishingiz mumkin style atributidan foydalanib unga CSS ni qiymat usulida ko'rsatib biz elementimizga stil beryapmiz birinchi holatda biz color red deb h 1 elementimizni qizil rangga olib kelgan bo'lsak ikkinchi holatda esa ilovamizni color green qiymatidan foydalanib yashil rangga olib keldik inline stylesda ishlatish unaqa maslahat berilmaydi va endi kelinglar biz ikkinchi usulga o'tamiz ikkinchi usul bu internal styles, boshqacha qilib aytganda ichki stillar deb nomlanadi endi ko'rishingiz mumkin bizda yana o'sha ikkita element body qismida bor bu h 1 va a ilova yaratish elementi va endi ular o'zini klassiga ega endi head qismiga o'tadigan bo'lsak bizda style tegi ichida shu klasslar yordamida ikki elementimizga stil berib o'tilgan demak heading elementimiz heading klassiga ega va color red ya'ni uni qizil rangga o'zgartirdik ilovamiz esa link klassiga ega va biz shu klassdan foydalanib color green ya'ni yashil rang berib o'tdik klasslardan tashqari idlardan yoki da tegni o'zini nomidan foydalanib ham stil bersanlar bo'ladi bu yoqdagi men ko'rsatmoqchi bo'lgan asosiy maqsad internal styleslar qanaqa qilib ishlatilishi edi endi kelinglar external styles qanaqa ekanligini bir marta qaytarib o'tamiz External ning eng qulay tarafi bu html hujjatimizdan css kodimizni ajratib olish bo'ladi bol mana ko'rishingiz mumkin bizda head ichida link elementi bor va ba bu element orqali biz css papkamizni ichidagi styles faylimizni yuklab olamiz va badiiy qismida esa o'sha şey eski ikkita elementimizni ko'rishimiz mumkin endi styles faylini ochib ko'radigan bo'lsak bizda boyagi klasslar orqali stil berilganini ko'rib o'tishimiz mumkin hozirda eng ko'p ishlatiladigan usul aynan shu external styles boshqacha qilib aytganda tashqi stillar usuli hisoblanadi demak biz html hujjatimizga qanaqa qilib stil berishni ko'rib o'tdik endi kelinglar o'tgan darsda gaplashib o'tgan loyihamizni strukturasini yaratib olamiz mana ko'rishingiz mumkin loyihamiz quyidagi strukturaga ega bo'ladi demak bizada de, birinchi bo'lib papka yaratib olish bo'ladi va u papkaning ichida index.html bu veb saytimizni asosiy fayli hisoblanadi undan tashqari images folder ya'ni rasmlarni saqlash uchun alohida papka ochib olamiz va albatta CSS folder va bu papkani ichida biza sss fayllarimizni joylab boramiz endi kelinglar xuddi shu narsani biza vskod dasturidan foydalanib yaratib chiqamiz demak manda vscod dasturi ochilib turibdi chapki menyudan birinchi explorerni bosamiz va bu yerda desktop ya'ni rabochiy stolimda papka yaratib olaman bu papkani loyiha deb nomlayman sizlar o'zinglar xohlagan nomni bersanglar bo'ladi va endi buni ichida bo'lsa boya aytganimdek images papkasi va unga qo'shimcha tarzda CSS papkasi va albatta veb sahifamizni asosi hisoblangan indek html faylni yaratib olamiz mana ko'rishinglar mumkin manda quyidagi ko'rinishga ega struktura hosil bo'ldi CSS papka images papka va indeks html fayl endi kelinglar indek html faylni yozib chiqamiz htmlda dasturlash kursida ko'rgan strukturamizni shu yerda qaytaramiz demak dok tie mana ko'rishinglar mumkin htmlda dasturlash kursida ko'rgan strukturamizni man bu yerda yozib chiqdim endi biza qiladigan ish bu boyagi sss papkani ichida bitta CSS fayl yaratib uni bu veb sahifamizga ulash bo'ladi kelinglar faylni yaratib olamiz va buni man main sss deb nomlayman qanaqa nomlash o'zinglarga bog'liq endi indek htmlga o'tib link rel style sheet href va endi biza css papkani ichidagi main css ni ko'rsatib o'tishimiz kerak saqlaymiz mana endi bizda loyihamizi strukturasi deyarli tugadi ya'ni biz o'sha xohlagan css faylimizni ham ulab oldik endi darsimizni oxirgi qismiga o'tsak bo'ladi Biz index hml fayl yaratdik images yaratdik css folderini yaratdik endi endi oxirgi qism bu VS Code live server pluginini boshqacha qilib aytganda extensionni o'rnatish bo'ladi uning uchun biz qaytib VS Code dasturiga o'tishimiz kerak Plugin o'rnatishdan oldin men sizlarga plugin nima ekanligini aytib o'tmoqchiman Plugin bu kichik dastur bo'lib u sizlarni Code dasturinglarni imkoniyatini oshirish uchun ishlatiladi o'zi VS Code dasturini bir lego qilib olsangiz bo'ladi va plugin yordamida shu VS Code dasturilarni kattalashtirib ya'ni qo'shimcha imkoniyatlar qo'shib borishingiz mumkin endi kelinglar pluginni qanaqa o'rnatishni ko'rsatib o'taman chap qo'lda extensions bosasizlar va endi bu yerda plaginni nomini kiritishingiz kerak va pluginimiz live server deb nomlanadi mana ko'rishingiz mumkin birinchi chiqqan natija quyidagi ikonkaga ega bo'lgan pluginni install tugmasini bosib o'rnatib olasizlar mana ko'rishingiz mumkin bizada dastur o'rnatildi va endi ahamiyat beringlar bizada pastki qismda go live knopkasi hosil bo'ldi endi buni nima ekanligini bosib ko'rib bilamiz go live ni bosdim mana bizada boyagi index.html da yozgan keig buni yopib qo'yamiz indek hdmlda yozgan kodimiz bu yerda natija bo'lib chiqdi mana title qismini portfolio bergan edik va bu yerda ham portfolio yozilgan endi kelinglar man bu plugin'ni asosiy maqsadi nima ekanligini tushuntirib o'taman bu yerda h 1 qismda kelinglar portfolio veb sayt deb yozaman saqlab brauzerga o'tishim bilan ko'rishinglar mumkin Men brauzerni qayta yuklamagan bo'lsam ham natijani oldim demak live serverning asosiy maqsadi sizlar kodni yozib borasizlar va VS Code'da kodni saqlashingiz bilan avtomat tarzda brauzer qayta yuklanadi mana ahamiyat bersanglar bizda hozir veb sahifamiz ma'lum bir portda joylashgan va bu VS veskodning live server plugini yordamida amalga oshirilgan endi buni yana bir qulay tomonini ko'rsataman uning uchun biz veb brauzerimiz va VS Code dasturimizni yonma yon qo'yib olishimiz kerak mana bizda ikkita dastur yonma yon qo'yildi endi kelinglar H2 qismida esa heading 2 deb yozaman va saqlashim bilan mana ko'rishingiz mumkin brauzerimizga qayta yuklandi va biz natijani darhol oldik live serverni shunaqa juda bir qulay tarafi borki biz veb brauzerimizni qayta qayta yuklab o'tirishimiz shart emas u avtomat tarzda biz faylni saqlashimiz bilan qayta yuklanadi endi kelinglar boya mein css ulagandik endi bu rostdan ham ulanganmi bilib olamiz uning uchun badiiy qismga color berib o'taman va buni red deb yozaman saqlashim bilan mana ko'rishinglar mumkin veb brauzerim qayta yuklandi va endi main css to'g'ri ulanganini ko'rishimiz mumkin mana bizar live server pluginini ham o'rnatib oldik Men o'ylayman bu pluginni o'rnatish sizlarga qiyinchilik tug'dirmadi agar pluginni o'rnatish jarayonida qanaqadir qiyinchiliklarga yoki da muammoga duch kelgan bo'lsangiz, izohlar qismida yozib qoldiringlar birga u muammoni hal qilishga harakat qilamiz shu bilan bugungi darsimiz tugaydi keyingi darsdan esa biz CSS da kod yozishni boshlaymiz va u darsimiz selectors deb nomlanadi va u darsda htmldan ma'lum bir elementlarni sss yordamida qanday qilib tanlab olishni ko'rib o'tamiz